Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun men sizlarga kompleks oziqa Artifex Agrochem kompaniyasining 3.25 MPK'si haqida ma'lumot bermoqchiman. Oldingi videolarda men sizlarga aytib o'tdim, kompleks oziqalarning tarkibida azot, fosfor, kaliy teng miqdorda bo'lsa, bu kompleks universal oziqa deyiladi. Misol uchun biz gul yetishtirganimizda kompleks universal oziqalarni ko'proq o'rta davrda ishlatamiz, pikirovkadan keyin tog'uncha paydo bo'lguncha. Bu oziqalarda azot, fosfor, kaliy teng va baland miqdorda bo'lgani uchun bularni ko'proq o'sha o'simlikni o'stirib olish uchun, yashil massani yig'ish uchun ishlatiladi. Misol uchun biz o'rta davrda bu oziqalarni 3-4 marta ishlatsak, gullaguncha uje ko'chatlarimiz juda baquvvat, juda chiroyli bo'ladi. Hammasi haqida batafsil tushuntirib beraman video davomida. Do'stlar, kim bizani kanalimizda mehmon bo'layotgan bo'lsa, albatta obuna bo'linglar, like bosinglar, izoh qoldiringlar. Bu biz uchun juda muhim. Biz bo'lmasam boshladik. Artifex Agrochem bu gel shaklidagi kompleks oziqa hisoblanadi, suyuq oziqa. Biz bugün sizlar bilan 3.25 MPK haqida gaplashamiz. Buni tarkibida 25 azot, 25 fosfor va 25 kaliy. Keling, masalan, birinchi shu 3.25 ni qanaqa tushunish kerakligi haqida tushuntirib beray. Misol uchun mana shu bizani 1 kilolik oziqamiz. Shu 1 kilo oziqani tarkibida 250 gram azot, 250 gram fosfor va 250 gram kaliy makroelementlari bor. Ve bu oziqan tarkibida albatta o'simlik uchun eng kerakli bo'lgan mezoelement, mikroelementlar ham bor. Misol uchun mezoelement magniy, mikroelementlardan temir, rux, bor, mis, molibden va marganets moddalari bor. Xullas, o'simlik uchun kerak bo'lgan hamma moddalar shu oziqani tarkibida bor. Bu oziqani har qanaqa o'simlik uchun ishlatsa bo'ladi, har qanaqa ob-havoda, har qanaqa tuproqda ishlatsanglar bo'ladi. Eruvchanligi juda zo'r. Ham ildiz ham barg orqali bemalol ishlatsanglar bo'ladi bu oziqani, juda zo'r ishlaydi. Misol uchun, xohlasanglar o'simlikning tagiga qo'yib ildiz orqali oziqlantirsanglar bo'ladi, xohlasanglar bargga sepib barg orqali oziqlantirsanglar ham bo'ladi. Tayyorlash miqdori 10 litr suvga 10 gram oziqa. Aytib o'tganimizdek, bu oziqani tarkibidagi makroelement azot, fosfor va kaliy teng miqdorda bo'lgani uchun bu oziqani ishlatganda o'simliklarimiz har tomonlama teng rivojlanadi va har tomonlama mukammal bo'ladi. Ya'ni ko'chatlarimiz juda chiroyli va sog'lom bo'ladi. Chunki bu yerda azot, fosfor va kaliydan tashqari boshqa moddalarni miqdori ham ancha baland, masalaga ekranda ko'rsataman. Men aytganimdek, 3.25 bu azot, fosfor va kaliyning miqdori. O'rta deysam, bilasizlar, bu fosfor. Fosfor bizaga ildiz sistemasini o'sishiga, ildiz sistemasini rivojlanishiga javob beradigan asosiy modda. Azot bo'lsa, bizani o'simliklarimizning tepa qismini chiroyli va tez o'sishiga yordam beradi. Ya'ni yashil massa deydi. O'simlikning tanasi, barglari juda chiroyli va zo'r bo'lib rivojlanadi. Bu oziqani aytib o'tganimdek, biz o'rta davrda asosan ishlatamiz. Misol uchun, bu oziqa ham xuddi mana shu Master Valagra Kristallon yari 3.18, 3.20 ga o'xshagan oziqa, lekin buni ikkita ustun tomoni bor. Birinchi ustun tomoni bu barg orqali ishlatsa ham bo'ladi, bularni ishlatib bo'lmaydi. Bularni o'zi addin ishlatadigan oziqa bor. Plantafol Valagra deydi. Lekin buni ham barg, ham ildiz orqali ishlatsa bo'ladi. Ikkinchi ustun tomoni, bu yerdagi moddalarning me'yori ancha balandligi. Moddalar bu yoqda ham bir xil, lekin bu yerda me'yori ancha baland. Bu juda muhim hisoblanadi. Misol uchun, biz gul yetishtirganda bu oziqalarni ham, bularni ham ancha ko'p ishlatganmiz. Har qanaqa oziqalar ishlatib ko'rganmiz, lekin oxirgi payt asosan gel shaklidagi kompleks oziqalar ishlatyapmiz. Chunki bizga misol uchun qulay bu, birinchidan. İkincidan, bize bitti bergende ham berg ham ildiz orqa deyip berişi o'rganganmiz. Bunun foydası juda yaxshi ve foydası ham ancha baland bo'lgani uchun bu oziqalarga xos ko'proq o'tganmiz. Tanish bilishlar, pomidor, bodring yetishtiradiganlar ham asosan shu oziqalardan hozir ishlatishyapti. Bu yangi pokoleniya oziqa desa ham bo'ladi. Do'stlar, endi videoni oxirida men sizlarga shu oziqalarni biz gul yetishtirganimizda qanaqa ishlatishimizni batafsil gapirib bermoqchiman. Misol uchun, ko'chatlarimizni pikirovka qilganimizdan keyin, ya'ni ko'chatlarni stakanga olganimizdan keyin, birinchi bo'lib biz albatta fosforga boy kompleks oziqa ishlatamiz. Ildiz sistemani rivojlantirish uchun, yangi joyda ildizlarni tezroq o'stirish uchun. Misol uchun, mana 15-68-15 bu oziqaning tarkibiga albatta yintarna kislota qo'shib ishlatsanglar foydasi juda zo'r bo'ladi. Buni bir marta ishlatamiz va bu oziqadan keyin bir haftadan keyin biz shu oziqalarimizni ishlatishni boshlaymiz. Aytib o'tganimdek, bu oziqani biz ko'chatlarimiz g'unchalaguncha, gullaguncha ishlatamiz. Chunki biz ko'chatlarni g'unchalaguncha shu ko'chatlarimizni idealni darajaga olib chiqishimiz kerak, kompaktni juda chiroyli bo'lib o'sishi kerak. Chunki ko'chatlar
Hunchalar guncha, gullar guncha chiroyli baquvvat bo'lsa, gullarimiz ham shunga yarasha chiroyli baquvvat va katta-katta gul bo'ladi. Ammo misol uchun ko'chatlarimiz nimjonroq bo'lib qolsa, gullarimiz ham xuddi shunaqa nimjon bo'ladi. O'shaning uchun o'rta davrda buni taxminan 3-4 marta ishlatsanglar, o'zi biz gul yetishtirganimizda oziqalarni bir haftada bir marta yoki 10 kunda bir albatta beramiz. Va shu pikirovkadan keyin to g'unchalaguncha 3-4 marta berishga imkoniyat bor. Haftada bir marta bersanglar ham va shunda rezultati juda zo'r bo'ladi. Misol uchun biz gul yetishtirganimizda toza azotli oziqalarni ishlatmaymiz o'rta davrda. Misol uchun ammiachni, selitra, karbamid, sulfat ammoniya unaqa oziqalarni ishlatmaymiz. Chunki unaqa toza azotli oziqalarni ishlatsanglar ko'chatlar juda tez o'sib ketadi. Juda baland bo'lib ketadi. Bu bizga kerak emas. Bu oziqalarni ishlatsanglar ko'chatlaringiz aytgandek har tomonlama ixcham mukammal bo'lib, chiroyli bo'lib o'sadi. Do'stlar, shuni sizlarga aytib bermoqchi edim. Bizda misol uchun hozirgi payt gulchilar hammasi uje kompleks oziqalarga o'tib ketgan. Pomidor, bodring yetishtiradiganlarni ham bilaman, uje ko'plar shu oziqalardan foydalanyapti. Sizlar ham albatta o'zingiz uchun bir sinab ko'ringlar. Men sizlarga bunga o'tib ketinglar demayman, lekin bir marta ishlatib ko'ringlar. Biz ham oldin faqat poroshok shaklidagi oziqalarni ishlatardik, lekin shunga ishlatib ko'rganimizdan keyin hozir faqat gel shaklidagi oziqalarni ishlatamiz. Do'stlar, sog' bo'lasizlar. Keyingi videolarda uchrashamiz. Omon bo'linglar. Albatta, kim obuna bo'lmagan bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar.